Bugungi kunda oziq-ovqat ta'minoti butun dunyo mamlakatlarini jiddiy o'ylantirayotgani sir emas. Aholimiz agromahsulot bilan to'liq ta'minlanishi uchun yurtboshimiz ta'kidlaganlaridek, joriy yilda bir mavsumda 2-3 marta hosil olishga erishish darkor. Bu rejani amalga oshirishda O'zbekiston yerlariga kirib kelganiga ko'p bo'lmagan, ammo shu qisqa vaqt ichida eksperimental dalalarda muvaffaqiyat bilan sinalib, hosildorlik past hududlarda ham mo'l hosil olinishiga sababchi bo'lgan bir innovatsion preparat borki, u bir deganda ko'pchilikning e'tiboriga tushdi. Hosildorlikka ijobiy natijaga erishish uchun ter to'kib mehnat qilishning o'zi yetarli emasligi ayon haqiqat. Chunki tuproq unumdorligini oshirishga, o'simlikning yaxshi o'sishi va mo'l hosil olishga sabab bo'luvchi haqiqiy samarali preparatlar dehqon, fermer va klasterlarning tayanchiga aylanib bormoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlariga talab borgan sar yuksalib, davlatimiz chora-tadbirlar rejasining muhim bandiga aylangan bu masala respublikamizning ekin maydonlarida turli preparatlarning qo'llanilishiga va nalishiga sabab bo'lmoqda. Taraqqiyot rivojlangan sari ekologiyaning zaharlanib borishi, bizni boqadigan tuproqni turli keraksiz vositalardan zarbalar yeyishi, o'ta zaharli vositalarning nafaqat tuproq va ekinlarda, balki biz sevib iste'mol qiladigan mevalar va hatto ba'zan sigir sutlarida ham mavjudligi kelajak avlodimizning taqdirini fojiaga aylantirish ehtimolini yaratmoqda. Va buning oldini olish, bartaraf etish, to'g'ri yo'lni tanlash dolzarb masalaga aylangan. Bu borada olib borilayotgan turli tajribalar va qo'llanilishlar tabiiyki o'z-o'zidan aynan biologik jihatdan tabiiy bo'lgan preparatlarga talabni kundan-kun oshirmoqda. Ana shunday vositalar orasida qisqa muddat ichida o'zining samarali natijasini berayotgan ekologik jihatdan toza bo'lgan innovatsion mahalliy preparat Fitovac hisoblanmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Mutlaqo zararsiz va tabiiy bo'lgan bu immunostimulyatorning bir qator afzalliklari uni qishloq xo'jaligida qo'llaniluvchi vositalar orasida tezlik bilan yetakchiga aylantirishi shubhasiz. Olimlar va klasterlarning va mahalliy dehqon fermerlarning e'tirofiga sababchi bo'layotgan Fitovac asli qanday vosita? Fitovac preparati o'suv davrining oxirigacha o'simliklarning mavsumiy chidamliligini oshiradi. O'simlikka tez singib, uning tanasi bo'ylab faol tarzda yoyiluvchi mazkur preparat turli kasalliklar va zararkunandalarga qarshi himoya reaksiyalarini ishga tushiradi. Demak, ushbu tabiiy vositadan o'simliklar uchun Fitovac sifatida foydalanish ham to'g'ri tanlovdir. Qator barcha vositalar orasida noqulay ob-havo sharoitlarida ham aynan Fitovacning qo'llanilish sababi mazkur immunostimulyatorning reabilitatsiya xususiyatlari mavjudligi va o'simlikdagi fiziologik, biokimyoviy jarayonlarga ijobiy ta'sir ko'rsatishidadir. Fitovac hosilni yirik-yirik bo'lib tez pishib yetilishdan tashqari, ya'ni hosilning ustki ko'rinishini yaxshilashdan tashqari, uning tarkibidagi shakar, oqsil va vitaminlar miqdorini ham oshiradi. O'simlik unib chiqishi va rivojlanishini tezlashtirib, immunitetini oshirgani bois, zararkunandalar hujum qilgunga qadar hosil tez yetilib bo'ladi va bu bilan ekinning hasharotlar hujumi qurboniga aylanishdan to'liq saqlab qoladi. Fitovacning hosildorlikka ta'sirlarini misollarda ko'rsak, hosildorlik ko'rsatkichi gektariga 14 sentnergacha tushib ketgan Sirdaryo viloyati dalalarida Fitovac vositasi qo'llanilgandan so'ng har gektardan 35 sentnergacha hosil olishga erishilgan. Tuprog'i sho'r dalalarda har bir sentnerdan oldingiga qaraganda 21 sentnerga ko'proq hosil olinishini esa e'tiborga qaratishga loyiq holat deb hisoblaymiz. Fitovacning yana bir o'ziga xos jihati g'o'zaning vilt kasalligiga qarshi samarali vosita deya tan olingandadir. Ma'lumki, vilt ko'plab davlatlarda, ayniqsa monokultura asosidagi ekinlar hududlarida keng tarqalgan kasallik turi hisoblanadi. Mazkur xastalik yurtimizning Buxoro viloyati dalalarining katta maydonini egallaganda, Fitovac bilan ishlov berilishi viltning negativ ta'sirini minimallashtirib, hosilni saqlab qolishga imkon bergan. Xususan, Xorazmning quruq va suvsiz yerlaridan tashkil topgan Xozaras tumanlaridagi dalalarda ekinlarni qurg'oqchilikdan nobud bo'lishini oldini olib, yaxshi hosil olinishini ta'minlagan va bu bilan immunostimulyator quruq va qaqshagan yerlarda ham o'z samarasini bera olishini isbotlagan. Sho'r bosib yotgan dambani oldidagi yer edi. Umrimda endi birinchi yil bug'doy ekishim. Ekkanimda 5 sentner ham ololmaysan, bekorlar. Yo, bu barglarni bari Fitovacdan qasam, unaqa barg'ni. Ikki marta Fitovac. Men bunaqa g'alla ko'rmaganman umuman. Bu g'alla emas, qamish bo'yapti-ku bu. Fitovac sepyapsizlarmi dorilardan? Faqat Fitovac bilan ishlayapmiz, aka. Hosilni bersin, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aytganingiz kelsin, aka. Defoliatsiya qilinayotganda 200 gram Auroga 50 gram Fitovac berganmiz. Hozir sanab ko'ramiz. 1 2 3 4 5 5 46 48 49 50 ta.
Yani ahamiyat beriler ki umumman ısıqdan şana tökülüş, gül tökülüş, kosek tökülüşle uzatılmıyor yaptı. 6 gün içi de fasıldarlı kanaka derece deligini 2 beraber hoş geldin. Bana o zilik guvah bu aslında. Bana bolu koseyle koruyayım. Bana 2, 3, 4, 5. Bana 6. Bana 6. Bana 7 ucu. Bana kosek koruyayım. 7 mamiyem. Bana ben bittiyem şu ahval. Aytish kerakki, Fitovac faqatgina g'o'zaga ishlov berishga mo'ljallanmagan. Bu universal immunostimulyator, bug'doy, guruch, loviya kabi bir qator ekinlar, buta va dekorativ o'simliklar, mevali daraxtlar, uzum, karam, makka jo'xori, bodring, pomidor, kartoshka va boshqa sabzavotlar polis ekinlariga sepilganda kutilgandan-da yaxshi natija olinib, hosildorlik oshishiga erishilgan. Yanada yaxshi samara uchun vosita pestiditlar bilan kombinatsiyada ham ishlatilishi mumkin. Bunda pestiditlarning ta'sir etish muddati uzayib, zarar kunandalarga ta'siri kuchayadi. Lekin asosiysi ekinga foydali bo'lgan hasharotlarga ziyoni tegmaydi, balki tuproqni ham oziqlantirib, zaharlanishdan himoya qiladi. Fitovacning mineral o'g'itlar bilan qo'shib qo'llanilishi esa bu o'g'itlarning o'simlikka yanayam singishini yaxshilaydi. Ya'ni Fitovac o'simlikning immunitetini baland qila olgani bois ekinlarning ishtahasi ochiladi va o'g'itlarning ekinlar tomonidan hazm qilinishi juda yengil kechadi va bu o'simlikning o'sish tezligini keskin oshishiga sabab bo'ladi. Fitovacning ekinlar immunitetini ko'tarib berishining yana bir nozik joyi o'simlikning turli kasalliklarga bardoshli bo'lishini, ekinlarning o'zida antivirus hosil qilib, o'zini o'zi himoya qila olishini ta'minlaydi. Mahsulotning toksik emasligi, ya'ni ekinlar, yer va tuproq hamda tabiatning, insonning ekologiyasiga mutlaqo ziyoni yo'qligi va samaradorligi isbotlangani hamda kafolatlangani bois Fitovacni nafaqat O'zbekiston, balki SNG mamlakatlarining qishloq xo'jaliklarida qo'llash uchun iqtisodiy jihatdan ham manfaatli preparat deb ishonch bilan tavsiya qila olamiz.